Instagramdan ko'rib keldingizmi? Instagramdan ko'rib keldim. Rosa maqtashyapti. Yangi yo'lligiga ham borib tavsiya qilaman. Keldim. Mana. Endi menga tuzingizdan ham berasiz. Qancha bir kilosi? Sizani qidirib kelgan uchun man sizga mana shu bonus Bonusmi? Joningiz sog' bo'lsin, rahmat. Tuzingizdan ham bering. Zo'rdan beraman. Yoqmadimi? Свежий. Свежий, 100% naturali, sun'iy narsalar qo'shilmagan. Cheligi bilan 45 mingdan, chelik bersangiz 40 mingdan 3 litr bo'ladi. Beraymi? Mana. Qarang buni zo'rligini, hech qanaqa sun'iy qo'shimchalar yo'q. Ketmaydi. Yo'q. Men sizga аккуратный qilib o'rab beraman. Bilaman. Чётки qaymoq qilib beraman. Shikkalat qaymoq qilib beramiz. Yeb bo'lganizcha turib beradi, tez yomon bo'lib qolmaydi. Telefon qilib yuboraman sizga. Bo'ldi. Qanaqa chiqdi ekan? Xudo xohlasa.